Qalampir farali спаржа topib qo'ydim sizlarga. Mayli, buni uyga qo'yib qo'yib, спарж teradigan xo'jakalarga tashlab qo'yasizlar bu videoni. Mana спарж imiz turishi, ranglari oq, ko'rib turgandek. Hop, yili 2012. Hop, краска lar mettacha bor ekan, mana. Ko'rinib turibdi, shu yerda bor. Orqasida jicha bor ekan, mana kapalagida. Ozgina. Hop, mana mashinamiz holati o'ta ideal holatda. Yili 12. Ishlarini, salon holatini ko'rsataman. 246 ming, 2,5 круг ga borib qolibdi mana пробег lari. Mashina yurib turibdi mana. Кожаный чехол lari bor. Скорочек lar qo'yib qo'yishibdi. Mashina yaxshi holatda, minadigan. Olasiz, minasiz. Mana orqalarini ham ko'rsataman. Xo'p, akalar, narxiga keladigan bo'lsak, 4700 deyapti. O'tib berishadi. Hech kim aytganiga sotmaydi-yu. Kelib, договор qilib, kelishsalaring kelishadigan akalarimizdan. Pastda nomerlarni qoldiraman, bemalol murojaat qilaverasizlar.